Hello, my YouTube channel deyman. Hozir soat 4:15 va Italiya Rim shahri Termini stansiyasiga yaqinlashib qoldik. Aynan mana shu joy Termini stansiyasi bo'ladi. Atrofida eng ko'p bo'lmishlar yashaydigan va Rimning eng sentri desak bo'ladi. Eng ko'p o'g'irlik bo'ladigan joy ham aynan mana shu yer hisoblanadi. Va mana shu stansiya ili aeroport bilan bog'lab turadigan eng ko'p transport qatnovi manzili hisoblanadi. Demak, television. Yes. Orqamda ko'rinayotgan jadval bu television degan eng mashhur bas saytini qatnash vaqtlari hisoblanadi. Demak, o'zini veb-sayti bor. Veb-saytidan bemalol tiketlarni sotib olsa bo'ladi. Rimda Termini stansiyasidan aeroportgacha. Eng arzon biletlar 4 yevro, vaqtiga qarab agar mos kelsa olsa bo'ladi, foydalansa bo'ladi. Odatiy standart holati 7 yevro, agar xuddi mana shunday konduktorlarni oldida biletni sotib oladigan bo'lsangiz 9 yevro. Biznes avtobusimiz qulay, shinam. Video olgunca joy tanlashingiz kerak edi. Uch. Endi biletlar. 1, 2, 3. Aeroportga kelib oldik, damchani oldik. Endi esa bordga qarab ketyapmiz. Vengriyani tiket ekan, ya'ni shuttle bus aeroportdan shahar markazigacha. Mana shu jonivor 7 yevro. Qanaqadir bu Budapesht, Vengriya o'zini strukturasi, dizayni va me'morchilik uslubi bor. Juda ham boshqacha. Biz hozir shahar markazidamiz. Demak, bu tomonida park bor ekan. Yo'q, qanaqadir katta stansiyaroq joy. Va eng noodatiy tuyulgan narsa mana bu daraxtlar bo'lyapti. To'rtburchak shakldagi daraxtlar qator ekilgan va ikki yon tomoniga tramvay yo'li qilingan. Juda ham noodatiy. Buni videosi juda chiroyli. O'zingiz baho berishingiz mumkin. Odam yo'qdir-da balkim. Lekin bugungi havo juda issiq. Good, couldn't wait.
do'stlarimiz ham bor. Ular Germaniyadan kelgan va ularni oldiga ketyapmiz. Kechga kelish kerak emasmi yerga? Bu Budapesht qasri eng mashhur joylardan biri bo'lishi kerak va mana ko'rish mumkinki odamlar etdan o'lchab rasmga tushyapti. Chunki etdan butun Budapesht shahrini manzarasi ham juda chiroyli ko'rinadi. Nega deganda shaharni ikkiga bo'lib turuvchi mana o'rtalig'ida anaqa bor dengiz deymizmi, ko'l deymizmi bilmayman. O'sha shahar ikkiga bo'lib turadi va tepadan bu yoq juda ham chiroyli ko'rinadi. Agar tekin bo'lsa chiqamiz biz ham tepaga video rasmga olishga harakat qilamiz. Xo'p do'stlar, sizlarga bitta layfhak aytib ketmoqchiman. Bu Mouse platformasi butun Vengriyada o'sha transport sistemasini ko'rish mumkin va biletlarni xarid qilish mumkin. Siz agar Vengriyaga kelayotgan bo'lsangiz, xuddi shu ilovani o'rnatib oling, akkauntingizni ochib oling, sozlab oling va bu yerda mana ko'rish mumkin har xil turdagilarini. Vengriyani o'zida o'tadigan domestik tiketlari hamda xalqaro tiketlar hamda kunlik tiketlarni ham hammasini ko'rish mumkin. Bu texnikal mashinalardan olgandan ko'ra bu ancha arzon va 1-2 kunga kelayotgan bo'lsangiz, albatta kunlik tiketlar maslahat beraman. Chunki bitta basga hozir biz 7 yevroga tushdik. Kunlik o'zi esa 7 yevro ekan. Umuman o'zgacha uslub. Bizni qiynalmasin deb issiqda shabada bo'lib turibdi. Issiq shamol deydi-yu. Lekin yaxshi. Pastlarga wow manzara. Voh. Va biza. Soatlar dam olib yana aylanishga ketmoqdamiz. Videomi bu? Video olyapman. Voy, uzuklaridan voy. Zo'r chiqdi. O'zimizga xohlagan random joyga kirib, xohlagan ovqatimizni olyapmiz. Tak, chicken. Biz ovqatlanib bo'ldik va yana tungi shaharni aylanishga ketmoqdamiz. Yo'lda esa suvenirlarga ko'zimiz tushib qoldi. Bu 1 yevrodan. Bu Amerikadagi Golden Bridge'ga o'xshash minimal versiyasi. Demak, Vengriyaning Budapesht shahrida va manzara просто wow. U tomondagi bridge esa Londondagi Tower
Bridge adashmasam nomi sal esimdan chiqib qoldi, to'liq nomi. И o'shanga o'xshash yana bitta minimal versiyasi. Budapeshtdagi sayohat o'z nihoyasiga yetdi. Ertaga esa boshqa shaharda ko'rishguncha.